Mana akalar, Toshkent shahriga mebel o'rnatyaptik. Mana. Bolalar aka, Ha, yuring aka, zo'r narsa ko'rsataman sizga. Yana nima ko'rsatasiz, Abdullajon? Zo'r yangilik qildim aka. Vau. 2026 ga zo'r yangilik qildik. 2026 ga zo'r yangilik qildingiz. Nima yangilik qildingiz? Hozir aka, mana videomizni ko'ring. Oshxona mebelimiz aka. Ha. Aka, mana ish qildik hozir. Bitta ish qildim. Mana ochilishini rano qo'ydik mana. Ishga baho beramiz. Bunga atab qo'yib qo'ydingizmi? Ha, bunga atam qo'ydik mana aka. To'xtab turing unda. Men jinday bo'g'ilib kamerani ushlayman. Hop. Siz jinday yozilasiz endi, ha, boshqatdan. Mana. Rano desangiz ochiladi aka. Rano desam ochiladi. Ha. Yangi trenddan aka. Yangi trend? Ha. Ha. Bu rekka chiqayotgan narsa aka. Rekka mashina qilib chiqaryapsizmi siz? Ha, endi bu safar bitta o'xshab qoldi. Aka, kir mashinani ham qulatib qo'ydim. Nima deysiz, hali ochilganda tez ana bo'lmasin deb. Siz vaqt qulaylikni hamma tomondan o'ylab chiqasiz ekanda siz, ha? O'ng qo'ling. Hozir mana bular cho'kka aka. Ha, bu yoqlari cho'tka ekan, Bularni mana O. polkalarni qo'yib, Ha. mana alvistonlar kesagan joylarni kesib tayyorlab aka. O. Aka, shu bitta evimiz mana shu eshik bo'ldi. Mana. Voy, to'xtab turingchi, yaqinroq olaylikchi. Bala. Kommentariyaga yozib ketamiz, nima qilsak bo'la oladimi yo bo'lmaydimi? Shuni bilmoqchimiz. Endi bilmayman endi, mana bu ko'p ustalar kuzatadi. Hop. Endi yordam so'raysizda endi. Men ham so'rayman endi ulardan ertamangacha Ertalabgacha shapkani kiyib, issiqqina boshni qilib o'ylanamiz endi ikkovimiz. Endi. Kommentariyada kutamiz. Like, comment, hamma bosamiz akalar. Shu bitta поддержка narsalar bor. Shuni nima qilsak bo'ladi? Ertalabgacha, ertalab uyda egasi soat 9:00 da kelgan bo'ldi. Uyda egasiga yoqdi, lekin ustamiz bo'lmaydi deyapti. Hop, shuni almashtirib, chiroyli holatda qilib qo'yishimiz kerak. Ishga baho beramiz. Ha, ustaxonada bo'lganimizda boshqa gap edi. Voy. Ra'no. Endi buni kimga jo'natamiz endi buni? Buni ra'nolarga jo'natib qo'yamiz aka. Keyin nima bo'ladi keyin? Ular ham agar ma'qul bo'ladigan bo'lsa, ashula ham qilamiz. Ra'no desa ochiladi. Ra'no desa ham bo'ladi. Keyin rekka chiqadi. Rekka chiqaramiz aka. Qani bo'pti-da. Rekka chiqmasa ikkovimiz rek olamiz-da lekin. Toshkentda turibmiz.